Ya'ni unda ilm bor. Nimaga amal qilmayapti unda? Chunki ruh zaif. Odat, ya'ni qaramlik borki, unda nafsga qaramlik, nafsga qullik borki, ruhni zaifligi orqasidan ilmi unga kor qilmayapti. Juda ko'p holatlarda tuppa-tuzuk yaxshi oilalarda ajrashib ketayotganini ko'rasiz. Katta siz havas qilgan odamlarning oilasida baqir-chaqir bo'layotganini ko'rasiz. Kutmagan holatlarda bir ajab voqealarga duch kelib qolasiz. Nimaga desa, miyaga tiqavergan hamma narsani ruhiyatga ishlashmagan. Ruh kuchli bo'lish kerak. Ruhan zaif bo'lgan odamni ilmi foyda bermaydi. O'shaning uchun ruhni tarbiya qilishlikda men shu paytgacha men bilmadim, endi kitoblar ko'p. Farid Attor Hazrati Tazkiratul Avliyo degan kitobini juda ham yaxshi ko'raman va ko'pchilikka tavsiya qilaman. Nafsni tarbiya qilishlik juda ko'p masalalarga yechim beradi.